bugunlar Habib va Konorni munosabatida mana so'lib qolgan. Daje sanchiladi. Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, ushbu videoyimizda biz sizlar bilan Habib Nurmagomedov va Konorni konflikti, janjalini tarixi haqida gaplashamiz. Hammalar bilasizlar, ular oldin juda yaxshi do'st bo'lgan bir paytlar, hatto suratlari ham bor, Twitterlarida juda yaxshi yozishib, juda zo'rgina do'st bo'lishgan. Lekin hozirgi kunga kelib, ular eng haqiqiy dushmanlarning dushmani, bir-biriga juda qarshi. Mana shu konflikt tarixi haqida gaplashamiz. Nimadan boshlangan va ushbu konflikti kim boshlagan? Va oldin nega yaxshi edi, keyin yomon bo'lib ketgan? Shular haqida gaplashamiz. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq ketdik. Videoni boshlashdan oldin men sizlarga Rashid akani tavsiya etaman. Moskva oblastida istiqomat qiladigan bo'lsangiz, sizlar shu Rashid akaga telefon qilamiz, murojaat qilamiz. Sizni uyingizdan Qozog'istondan uylarga olib kelib qo'yadi, kirdi chiqdi qildirib. Shuning uchun juda qulay. Telefon qilamiz, iPhone kanaldanmi desangiz, chegirma ham bor. Shuningdek, omad silkasi kommentariyada bo'ladi. Omadingiz sinab ko'ring, xo'pmi? Do'stlar, mana bu suratni hammalar ko'rgansizlar va o'ylaysizlar, ular oldin do'st bo'lgan va qanday dushman bo'lgan ekan deb savol tug'iladi sizlarda. Bilasizlarmi, Konor Makgregor oldin yarim yengil vaznda bo'lgan va ushbu vaznda chempion bo'lgan. A Habib oddiy yengil vaznda o'zini o'sha janglarini o'tkazgan. O'zimda o'ylab qarasangiz, hammasi aynan mana shu vaznni deb boshlangan. Konor Makgregor esilarda bo'lsa, yengil yarim vaznga o'taman, ikkita Vesavaya, ikkita vaznda chempion bo'laman degan gaplaridan keyin aslida bunday o'ylab qarasangiz boshlangan. No, aynan mana shu trash talkni gap bilan haligi haqoratlashni imni kim boshlagan deb o'ylaysiz? Umuman mana shu konfliktni eng qiziq joyi, eng konflikt katta aytib yuborgan joyi, ya'ni gaplar buni Habib boshlagan. O'zi aslida bunday o'ylab qarasangiz, Habib Nurmagomedov Michael Johnsonni urib qo'ygandan keyin, ustidan g'alaba qozongandan keyin mana bu gaplarini gapiradi. Я хочу оставаться скромным, но ваши парни слишком много говорят. И знаете, что интересно? Я понимаю, какой безумной мощью обладает пиар-машина UFC. В начале года он стучит как цыпленок, в конце года он бьется за титул. Безумие! И вы ведь знаете, что это правда, это не трэш-токинг. Слушайте, ирландцев всего 6 миллионов, в России 150 миллионов. Я хочу драться с вашим цыпленком, потому что это самый простой бой в легком весе. Все это дал мне Всевышний. Большое спасибо всем. Слушай, Джо, ты один из лучших аналитиков, ты знаешь о ММА все. Скажи, заслуживаю ли я титульного боя? Пожалуйста, скажи. Я думаю, ты точно его заслуживаешь. Вот так, давайте с вашим цыпленком. Поздравляю с этим прекрасным выступлением. Ushbu gaplarida do'stlar Habib Nurmagomedov Konor Makgregorni jo'ja, tovuq, xullas, petuq, metuq har xil haqoratlar qiladi. Konor Makgregor bunga javob ham bermaydi, ishi ham bo'lmaydi. Hech narsa emas. Hech narsa boshlangani yo'q. No, Habib Nurmagomedov birinchi bo'lib Konor Makgregorga trash talk qilgan, Konor Makgregorga haqorat qilgan gap bilan umuman mana shu konfliktni umuman Habib boshlagan. Bunday o'ylab qarasangiz, Habibni ushbu gaplariga Konor javob qilmagan. А Артём Лобов жауап берген. Мана бу интервьюсида. Он снимается, у него там чуть-чуть заболело, у него там в заднице или еще где-то. Он снимается. Вес не может даже сделать. Ему наплевать на фанатов, что там все прилетели к нему из России, там одну визу получить, сколько это занимает. Сколько стоят билеты прилететь. Люди потратились, прилетели его смотреть, а он просто не вышел. Причем ни один раз, ни два раза, ни три раза, ни четыре раза. Так кто здесь чикен у нас? Кто боится? Конор выходит каждый раз, несмотря ни на что. Он настоящий боец. Он настоящий чемпион. Чемпион – это не только пояс вокруг твоего у тебя. А чемпион – это сложение ума. Чемпион – это как бьется твое сердце. И Конор – настоящий чемпион. Хабибу до него, как до Китая. Мана кёрдилар, айнан шу Хабиб, Майкл Джонсон улкоргеннан кеген шу гапларге, Артём Лобов, шунде жауап берген, «Эй, Хабиб, сен хафики чемпион». Masan, sen qo'rqayapsan, turussan deb har xil haqoratlar qilgan Artyom Lobov albatta. A Konor Makgregor o'sha paytgacha o'sha Artyom Lobov javob bergan, umuman necha oylar o'tgan, Konor Makgregor Habibni daje tiliga ham olmaydi. Oradan bir necha vaqt o'tadi aziz tomoshabinlar, 2018-yil aprel, Artyom Lobovni Habib Nurmagomedov o'sha
bitta stadionda umum press-konferensiya da, press-konferensiyadan keyin uchratib qoladi va ushbu konfliktni janjalni hamdilar bilasizlar, Artyom Bobovga Habib Nurmagomedov bir necha shapaloq uradi va shundan hammasi o'zi qizishni boshlaydi. U payt Habib Nurmagomedov albatta Ilya Kvinta bilan chempionskiy jang uchun, kamar uchun jang o'tkazishga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'ladi. Aynan shu do'stlar, Konorni Habibga javob berishiga, Konor shu daje Dublindan Nyu-Yorkka kelishiga, avtobusga hujumlarni Habibga. Aynan mana shu Artyom Lobov, mana shu konfliktda Artyom Lobov shapaloq yegandan boshlanadi. Shu moment eng ключевой moment. Konor va Habibni jangi ham aynan shundan raskrutka qilinishni boshlagan. Eng qizig'i do'stlar, sizlar ba'zilar bilmasizlar mumkin. Konor Makgregor va Habib Nurmagomedov o'sha 2014-yillarda Konor juda endi ko'tarilayotgan paytda, juda ko'pini nokaut qilib, yo'lidan olib tashlayotgan paytida Habib va Konor Twitterida yozishadi. Habib Konorga yozadi. Konor, mana bu futbol kendan menga ber. Borsam berasanmi, mehmon qilasanmi deb Twitterida yozadi. Konor Makgregor Habibga javob beradi. Ha, albatta, kesin mehmon qilaman. Futbolkalarim shu qo'l qo'ygan futbolkalarim senga sovg'a qilaman deb va'da beradi Konor Makgregor Habibga. Habib keyin smayllarni jo'natib, to'g'ri haqiqiy do'st bo'lishgan ular oldin aslida. Va shuningdek do'stlar, shu orada 2017-yilda, yo'q, 16-yilda hatto Habib Nurmagomedov bilasizlar, bir necha juda ko'p shikastlangan paytlari Eddie Alvarez bilan jang o'tkazish kerak bo'ladi Habibda chempionskiy kamar uchun. Lekin Habib o'sha payt kasal bo'lib qoladi va daje Eddie Alvarez Habib bilan jang o'tkazishi kelmaydi. O'tkazgisi kelmaydi. Konor Makgregorni tanladi Eddie Alvarez, Habib bilan kontraktga qo'ymaydi. Shu tufayliga Konor Makgregor shu ikkita vaznga o'tirib olgani uchun ham, ikkita vaznda chempion bo'lgani uchun ham unga sirasi hech qanaqa jangsiz shunday imkoniyat bergani uchun ham Dana White Habibni juda achchig'i chiqib, endi sekin sovishni boshlayotgan paytlar. Agar kimdir tomosha qilgan bo'lsa, o'sha paytlari Eddie Alvarez bilan Konor urushganda Konor rasa ko'tarilib, juda qaynoq paytida Konor hype'daligida Habib va Konorning o'rtasiga sovuqchilik qoramushib o'tgan o'sha payt. Shunaqa do'stlar, shulardan boshlangan ularning konflikti va hozirgacha ularning konflikti juda sovuq, ular bir-biriga dushman desak ham bo'laveradi. Revanshi bo'lmaguncha menimcha ushbu konflikt davom etadi. Daje revanshdan keyin ham balkim davom etishi mumkin. No, eng qizig'i do'stlar, ba'zilar bilmaydi, birinchi jangidan keyin Habib va Konorning jangidan keyin Habibni otasi Abdulmanov Nurmagomedov Konor Makgregorni Dog'istonga mehmonga taklif etgan. Daje bir marta emas, adashmasam 3 marta taklif etgan Konorni Dog'istonga, lekin u tomondan reaksiya bo'lmagan hech qanaqa. Agar Konor kelganida o'ylaymanki, ularni munosabati juda yaxshi bo'lib ketadi. No, hozir Konor va Habibni jangi haqida o'ylash erta, chunki Habib hozir Dustin Poirier bilan sentyabrda urushadi. Ularning jangini kutib qolamiz albatta. Juda qiziqarli bo'ladi. A Konorni Tony Ferguson bilan yoki Tony Fergusonni Habib bilan ko'rishimiz kerak biz. A Konor Makgregorcha kutib tursa, sekin yana yilning boshiga yoki shu yilning oxiriga ular jangi bo'lsa, juda zo'r bo'ladi. Shunaqa do'stlar, sizlar hozir ularning konfliktini, tarixini bilib oldinglar, nimadan boshlangan, qaysi momentlar ključевой bo'lgan, shularni bilib oldinglar. O'ylaymanki, ushbu video sizlarga qiziqarli bo'ldi. Qiziqarli bo'lgan bo'lsa, videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz, shuningdek, Instagramga o'tib obuna bo'lamiz. Instagramda ham suratlar, efirlar bo'lib turadi. Aybxon 1. Keyingi qiziqarli videolarda do'stlar ko'rishguncha, hammalarga 5